Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Bugungi mavzuyimiz birodarlar, Alloh subhanahu va taologa makonni, zamonni va tarafni isbot qilmaslik. Bizning Moturidi aqidamizda Alloh taolo zamon va makondan behojat deb aytilgan. Alloh taologa zamon ham kerak emas, Alloh taologa makon ham kerak emas. Bu bizning aqidamiz. Moturidiylar Allohni hamma yerda deyishadi degan gap yolg'on, tuhmat. Ash'ariylar ham, Moturidiylar ham birontasi Alloh taoloni hamma yerda degan emas. Sahobalar, tobiinlar hamda buyuk imomlar Alloh azza va jallani makondan, zamondan va tarafdan pok deb e'tiqod qilishgan. Mana buning dalillarini o'qib beraman. Qala as-sahabiyul jalil wal khalifatur rashid sayyiduna Ali radhiyallohu anhu ma nassahu kana Alloh wa la makan wa huwa al-an ala ma kan. Al-farqu baynal firoq kitobidan buyuk sahobiy Roshid xalifa Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytadiki, Alloh bor bo'lganida makon yo'q edi. U zot azalda qanday bo'lsa, hozir ham shundaydir. Aytganimizda kanalloh va la makan va huval an ala makan. Alloh bor edi, makon yo'q edi. Hozir Alloh qanaqa desa, makonni yaratmay turib qanday edi? Shunday. Endi ertaga bu makon zamonlar yo'q bo'lib ketganda ham o'shundayligicha qoladi. Alloh osmonda bo'lsa, osmonni yaratmasdan turib qayerda edi degan savol bor. Oddiy savol o'zimizga beraylik. Alloh osmonda bo'lsa, xo'p, Alloh osmonda deb tasavvur qilaylik. Osmon yo'q edi avval. Alloh yaratdi. O'sha osmonni yaratmay turib qayerda edi? Yawma tubaddalul ardu g'ayral ardi was samawat deydi Alloh taolo Qur'onda. U qiyomat shunday kunki, u yer boshqa yerga, bu osmonlar boshqa osmonga almashtiriladi. Xo'p, bu osmon, bu yer yo'q bo'ladi. O'shunda Alloh qayerda turib turar ekan? Oddiy mulohaza qilib ko'riladigan narsa. Yana Ali roziyallohu anhuning boshqa so'zlari, bu ham mana shu firqalar orasidagi farq kitobida keltirilgan, Al-farqu baynal firoq. Ali roziyallohu anhu aytadi, Alloh taolo arshni qudratini izhor qilish uchun yaratdi, o'ziga makon tutish uchun emas. Masalan, biz uy solamiz, o'sha yerda turishlik uchun. Bizga zarurat bo'lganligi uchun uy solamiz. Alloh azza va jalla arshni yaratdi, o'zini qudratini maxluqotga, xaloyiqqa ko'rsatib qo'yishlik uchun, uni o'ziga maskan, makon qilib tutishlik uchun emas. Chunki Alloh taolo bu arshni, osmonni yaratmay turib ham bor edi-da. Uchinchi dalilimiz va qala aydan man za'ama anna ilahana mahdudun faqad jahila al-khaliqal ma'buda. Bu Hulyatul Avliyo, Abu Naimning Hulyatul Avliyo kitobidan. Ali roziyallohu anhu aytayapti mana shu kitobda, kimki bizning ilohimizni chegaralangan deb da'vo qilsa, bizni ilohimiz chegaralangan deb da'vo qilsa, batahqiq yaratuvchi xoliq bo'lgan ma'budni tanimabdi. Alloh azza va jallani hech qaysi chegaralay olmaydi. Chunki chegaralar ham maxluq. Chegaralar yaralmay turib Alloh bor edi. Mana aytdik-ku, nusammillaha shay'an la kal ashiyai va zatan an jihati sitti khali. Sirojiddin o'sha shunday deydi. Alloh taoloni boshqa narsalarga o'xshamagan narsa deymiz. Qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah. Alloh taolo o'zini narsa degan, lekin biz narsa deb turib, darrov orqasidan lekin boshqa narsalarga o'xshamagan narsa deymiz. Sirojiddin o'sha aytayapti, va zatan an jihati sitti khali. Va 6 ta tarafdan xoli bo'lgan zot deymiz. 6 ta taraf bu maxluqotlar uchun. Birodarlar, bu borliq, Allohdan boshqa borliq 6 ta taraf ichida. Bu borliq zamon va makon degan formulaning ichida hammasi. Alloh taolo qayerdaligimizni bilmaymiz, qayerda deb bo'lmaydi. Shuning uchun aytayapti Ali ibn Abi Talib, bizni ilohimiz cheklangan desa, bu xoliq ma'budni tanimagan bo'ladi. 4-dalilimiz ulug' tobiin Imom Zaynul Obidin
Ali ibn Husayn ibn Ali u kishi aytgan ekanki, antalloh allazi la yahvika makan. İthafus Sadatul Muttaqin kitobidan. U kishi aytadi, Zaynul Obidin, sen makonlar o'rab olmaydigan Allohdirsan. Ulug' tobiin aytayapti, sen makonlar uni o'rab olmaydigan Allohsan deyapti. Aytamiz-ku, 1-3 asrda yashagan, ko'zga ko'ringan mushtahidlar, ulamolar, sahobalar, tobiinlarning birontasi Allohni osmonda degan sitatasi yo'q. قال إمام أعظم أبو حنيفة في كتابه الوصية ولقاء الله تعالى لأهل الجنة بلا كيف وبلا تشبيه ولا جهة حق. İmom Azam aytadi, o'zining vasiyat kitobida, Alloh taoloning ahli jannat bilan hech qanday kayfiyatsiz, o'xshatishsiz, jihat, tarafsiz yo'liqishi, uchrashishi, ko'rishi haqdir. Alloh taoloni ko'ramiz, lekin u ko'rishlik qanaqa bo'lishligini bilmaymiz. Ma'qulmi? Biz ko'rishimiz uchun bizga nima kerak? Ko'z kerak, jism kerak, yoriq kerak, masofa kerak. Endi Alloh taoloni ko'rishlikda bu o'lchovlar bilan baho bermaymiz Alloh taologa qarashni, ko'rishni. Chunki u Alloh taolo jism ham, javhar ham, aras ham bo'lmagandan keyin ko'rishlik ham o'zgacha bo'ladi. Imom Azam aytayapti, Alloh taoloni jannat ahli ko'radi, siz bilan biz bilgan kayfiyatda emas. Masdar Imom Azamning Al-Vasiya kitobi. 6-si Qala Imom Shofiy ma nasahu innahu ta'ala kana wa la makan. Fa khalaqa al-makana wa huwa ala sifati al-azaliyyati kama kana qabla khalqihi al-makan. Ithafus Sadatul Muttaqin kitobida. Imom Shofiy aytadiki, Alloh taolo bor edi, makon esa yo'q edi. Alloh taolo makonni yaratishdan avval qanday bo'lsa, o'sha azaliy sifatida turgan holida makonni yaratdi. Alloh bor edi, makon yo'q edi. Alloh borligida qanaqa sifatda edi? Shu sifatida turib makonni yaratdi. Makonni yaratgandan keyin o'sha sifatida. Alloh taoloning na zotida va na sifatida o'zgarish, almashish bo'lmaydi. Bu Imom Shofiyning gapi edi. 7-si ذكر شيخ ابن حجر الحيتمي ما نصه ما اشتهر بين جهلة المنسوبين إلى هذا الإمام الأعظم المجتهد من أنه قائل بشيء من الجهة أو نحوها فكذب وبهتان وافتراء عليه. مصدر الفتاوى الحديثية. Ibn Hajar al-Haytami quyidagilarni zikr qiladi. Bu mujtahid olim imom, ya'ni Abu Hanifa, bu mujtahid olim imom Azamga taraf yoki shunga o'xshash gaplarni gapirganligini nisbat qilayotgan johillarning orasidagi mishmishlar u kishiga nisbatan bo'lgan bo'xton, yolg'on hamda tuhmatdir. Mana 7 ta dalilni o'qidik. Ulamolarda birontasi Alloh taoloning osmonda ekanligini aytmayapti. Imom Azamga aytilingan boyagi so'z tuhmat, bo'xton ekanligi tasdiqini topib turibdi. Mana endi keyingi mavzu, qo'lni ko'targanimizda osmonga yo'naltiramiz qo'limizni. Allohni osmonda deydiganlar mana shu qo'lni duo qilganda osmonga ko'tarayotganligimiz ham Allohni osmonda ekanligiga dalil deyshadi. Tushundinglarmi ikkinchi mavzuni? Mana eshitib turamiz. Allohni osmonda deb aytishimiz kerak deydiganlarning o'zlari uchun ushlab olgan yana bitta hujjati, biz duoda qo'llarimizni osmonga ko'tarib Allohdan so'raymiz. Bu degani Alloh osmonda degani deyshadi. Keling shu gaplarni munoqasha qilib ko'ramiz. Avvalambor duoni nima ekanligini tushunib olaylik. Alloh taolo G'ofir surasida aytadi, astagfirullah, va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Alloh taolo aytayapti, Parvardigoringiz menga duo iltijo qilinglar, men sizlarga mustajob qilurman dedi. Albatta menga ibodat qilishdan kibr, havo qilgan kimsalar yaqinda bo'yinlarini ekkan hollarida jahannamga kirurlar. Alloh taolo bu oyatda duoni ibodat deb aytayapti. Duo nima ekan? Ibodat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham aytganlar,
Inna du'a huval ibada. Ad-du'a huval ibada. Albatta duo ibodatdir. Duo nima ekan? Duo ibodat emas, duoda ibodatdan keyin qilinadigan duo. Yo'q, duo nima ekan? Ibodat. Demak, duo ibodat. Endi bu Allohning osmonda deyotganlarning gapiga qaraydigan bo'lsak, duo qilayotganda qo'lini qayoqqa ko'tarsa, Alloh o'shada bo'lar ekan. Ya'ni biz asli ibodat bo'lgan duoni osmonga qarab qilyapmizmi? Demak, Alloh osmonda deydilar. Sizlarni ham qiziqtirganmi shu savol? Tabiatan ko'taramiz u. Osmonga qaraymiz. Duo ibodat ekan. Endi kelinglar boshqa ibodatlarni ko'rib chiqamiz. Masalan, biz 5 vaqt namoz o'qiganimizda Makka-i Mukarramadagi Ka'ba-i Muazzamaga yuzlanamiz. Endi agar siz qayerga qarab ibodat qilayotgan bo'lsangiz, Allohni o'shada deydigan bo'lsak, Alloh Makkada bo'lish kerak bo'lmaydimi? Mana shu falsafa bilan agar qaraydigan bo'lsak, qayoqqa qarab ibodat qilayotgan bo'lsangiz, Alloh o'shada bo'lish kerak bo'lsa, shu mantiq bilan agar mulohaza qiladigan bo'lsa, shu mantiq bilan qaraydigan bo'lsak, Alloh qayerda bo'lish kerak? Alloh taolo mana Alaq surasida astagfirullah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Mana sajda oyatini o'qidik, bir marta sajda qilib qo'yishimiz vojib bo'ldi. Alloh taolo aytadi, siz ularga itoat qilmang, Robbingizga sajda qiling va yaqin bo'ling. Sajdani qayerga qilamiz? Yerga. Sajda qilganda banda Allohga yaqin bo'ladi. Alloh qayerda ekan? Undan tashqari payg'ambarimiz aytganlar, aqrabu ma yakunu abdu min robbihi fa huwa sajid. Bandani Allohga eng yaqin bo'lgan holati sajda holati. Qayerda ekan Alloh? Demak, qo'lni ko'tarib osmonga qarab duo qilayotganimiz, osmonga qarab ibodat qilayotganimiz duo qilib, Allohning osmonda ekanligiga dalil deyilsa, Makkaga qarab o'qiyotganimiz ham ibodat, Allohni Makkada deyishimizga to'g'ri keladi. Yerga sajda qilib Allohga yaqin bo'lishimiz kerak bo'lsa, Allohni yerda deyishimizga to'g'ri keladi, past tomonda deyishimizga to'g'ri keladi. Nima endi? Biz sajda qilib Allohga yaqin bo'lsak, Alloh yerda bo'lib qoladimi? Allohga yaqinlik degani birodarlar, bu masofa jihatidan emas. Aytdik-ku, Alloh jism emas, javhar emas, araz emas bo'lgandan keyin u masofa degan narsa Alloh taologa nisbat qilinmaydi. Shunda aytish mumkinki, ular yo'q. Allohni osmonda degan o'yga olib boradigan oyatlar, hadislar bor. Ya'ni oyat, hadislar bor. Bir eshitganimizda Allohning osmonda ekanligini bizni xayolimizga olib kelyapti. Vahmimizga Alloh osmonda degan xulosa kelyapti. Shuning uchun Allohni osmonda deymiz desa, biz aytamiz, xo'p, mayli. Agar Allohni osmonda degan o'yga olib boradigan oyatlar, hadislar bor bo'lsa, unda Allohni Ka'batullohda degan o'yga olib boradigan hadislar ham bor. Inna ahadakum idza qama fi solatihi fa innahu yunaji robbahu va inna robbahu baynahu va baynal qiblati fala yabzuqanna ahadukum qibalal qiblati. Muttafaqun alayh bo'lgan hadis. Oyatlar bor, hadislar bor deyilyapti. Ularni eshitib turib Alloh osmonda deb o'ylayapmiz. Bizga shunaqa bir vahm kelyapti kallamizga desa, aytyapmiz. Alloh taoloni boshqa joyda ekanligini ham sizni vahmingizga olib keladigan hadislar bor. Mana hadis. Rasululloh aytibdilar, muttafaqun alayh hadis. Agar biringiz namozda turgan bo'lsa, u Robbisiga munojat qiladi. Robbisi u bilan qiblani o'rtasida turadi. Bas birortangiz qibla tarafga tupurmasin.